yaxshi misli mana polvonlarim biz hammasi nastroyeniyasi zo'r. Inshaalloh mana xudo xohlasa hamma okulkalar shu yerda. Mana Sherali polvon. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'l hammasi nastroyeniyalar qalay? Xudo xohlasa so'rashyapti hamma. Hamma zo'r. Finalda o'ynaymiz xudo xohlasa. Inshaalloh mana birdan olib qaytamiz degan niyatdamiz. Inshaalloh xudo xohlasa. Mana duo qilinglar o'zbeklar. Zubosar. Mana nasriyni qanaqa nasriyni? Zo'r, zo'r. Bizlarga hammasiga rahmat. Alaykum. Sog' bo'linglar o'zbeklar.